Nabiramga ajratilgan uyni kelinim qaytarib bersin. Yangi hayot ijtimoiy siyosiy to'g'risida biz bugun aynan mana shu mavzuda gaplashamiz. Assalomu alaykum. Demak, boshlaymiz. Oilaviy nizolar kecha yoki bugun boshlangan emas. Bu muammolar kun sayin tobora oshib, kattalashib boryapti desak, menimcha mubolag'a bo'lmaydi, sababiki biz aynan mana shu mavzuda juda ham ko'plab ko'rsatuvlarni efirga taqdim etyapmiz. Bizning bugungi murojaatchimizning so'zlariga qaraganda, kichik oilaviy nizo kattalashib, hozirda qaynona kelini bilan yuz ko'rmas darajaga yetib kelgan. Batafsil nima bo'lgan va bu qanday nizoligini azizlar, keling hozir murojaatchimizni o'zlaridan eshitsak. Marhamat, kutib oling, Toshkent shahri Yashnobod tumanidan Salomatxon opa Tursunova bugun studiyamiz mehmonida. Yettita farzandim bor edi. Ikkita farzandim olamdan o'tdi. Beshta farzandim qoldi. Botir o'g'limni 2013-yili Mihayo kelinimga uylantirdim. Yaxshi yashashyapti. Ikkinchi farzand tug'ilgandan keyin mojarolari bularni boshlandi. Faqat buni mojarosi qizg'anish. O'g'limni har bir qadamini tekshirib qizg'anib urush topalan faqat shu. Kelin bilan o'g'lingiz o'rtasida. Xo'p. Men bilan hech qanaqa mojarosi yo'q edi. Shuning ichida men bu kelinim o'lgan nabiram. Tursun. U nabirangiz katta o'g'lingizni katta rahmatli o'g'limmi, rahmatli qizi. Ya'ni homilador bo'lib qolgan. Shu bilan yana ikki gun bu kelinim o'zi olib yurdi. Bu farzandni dunyoga keltirdi. 2017-11-iyunda dunyoga keldi. 40 kunligidan keyin 40 kunlikdan keyin kasal bo'lish boshladi. Chaqaloqmi? Yo'q. Navaram. Nabirangiz. Nabiram. Besh bilan keyin doktorlarga olib borishdi. Keyitdiki, anaqa ekan, rak ekan. Ammo onkologiyaga olib yotqizmasa bo'lmaydi deyishdi. Oyog'i bilan yurib borgan navaram oyog'isiz keldi. Endi ko'chaga haydamayman-ku. O'g'limdan qolgan yodgorlik. Uni ham boqdim, qizini ham boqdim, mana kelinlarim yordam berishdi. Besh bilan bu qizam nogiron tug'ildi. Unga qaradik. Buni hech kim apokunstvaga olmadi. Shunaqangi nafas olardiki, traktor unda xijolatdi. Qo'rqmasdan o'zimga oldim bu bolani. Sergilidi, Yunus degan bola, familiyasini bilmayman. U paytda bu kelinim ikki qat edi, uchinchi o'g'il, uchinchi bolasi. Ya'ni ikkinchi o'g'lingizning ayoli. Mana shu uyi yana kelinimi. O'sha rak tashxisi qo'yilgan nabirangiz olamdan o'tdi, to'g'rimi? Shuni aytib o'ting. Nechinchi yil olamdan o'tdi? Bolasiga yotqizdi. Borganda shunaqa tashxis qo'yishdiki, rak deb, paralej deb aytishdi. Ikkita oyoq bilan yurib borgan qiz oyoqsiz keldi. Bir yil u 3 oy qaradim onasiga ham, bolasiga ham. 2018 noyabrda olamdan o'tdi. Va bolasi qoldi sizga. Bolasi menga qoldi. O'lgan nabiramga 32,175,000 so'm pul berishuvdi. Uy olish uchun. Bosh badaliga, ha, to'lashgan. Subsidiya bo'lganda bu. Subsidiya sifatida olingan edi. 3 yil bo'lib pul to'lamay o'tirishdi. Gazga, svetga, suvga to'lashdi, lekin anaqaga uyga to'lashmadi. 3 yildan keyin bankka puli keldi, to'laydigan bo'lib. Ishlovchi kerak deyishdi. Ishlamaydiganga o'tkazmaymiz dedi. Hozirgi apokunstva qilgan kelinim u paytda ishlamasdi. Majbur bu kelinimga, bu kelinim sestra edi. O'tqizdik o'g'lim bilan. Uyni? Uyni, yo'q, uy emas. Apokunstvani. Vasiylikni? Vasiylikni bunga o'tqizdim. Ve shuning ichida bu 1-2 yil o'tgandan keyin bu hamma uyi ham, hamma anaqalarni ham, kadastrlarni ham o'z nomiga qilib olibdi. Bir kun qizimga telefon qilib, onangga aytib qo'ygin, men uyi o'zimga qilib oldim, Omina o'yindan chiqqan, Ominani hech qanaqa haqqi yo'q. Onangga aytib qo'ydi-da, telefon qilsam, nima qilsang qil, qo'lingdan kelganini qil, men uyi bermayman dedi. Qatta vasiy yozilgan ekan, men ham o'g'lim o'lganda 4 ta navaram apokustoga olganman. Men hech davlatdan yoki bitta joydan bir so'm pul so'ramaganman. Men shu avaram apokustva qilishga 7 oy qatnadim. Bir og'iz onajon, men shunaqa qilmayman deganda men o'z ko'ynim bilan aytardimki, ey bolam, bunaqa qilmagin. Mayli, sen ham farzandim orqasidan kelgan farzandsan, 4 ta bolam bor. Baraka topkur, mayli. Vaqt soat kelib uy sotilgudi, Ominaga ham bo'lsin, senga ham bo'lsin demoqchi edim. Hozir u yerda o'sha uyda yashayapti keliningiz, to'g'rimi? Kelinim yashaydi. Farzandlari eri bilan ham yashaydimi, o'g'lingizmi? Berdim.
Kamola degan qiz qabul qildilar-da, uni bir kunda kvartira anaqadan chiqarib berdilar. Endi hozir munosabatingiz qanday u kelingiz bilan? Biz gaplashmaymiz. Gaplashmaymiz. O'g'lingiz yashaydimi u kelin bilan? O'g'lim 7 oy 10 kun deganda chaqirib oldi kelinim. Maytim bola, o'g'limni ko'ryapti, bu o'g'limni ko'ryapti, bolasini erkalatyapti. Mayli bolam, boraqa 4 ta bolang bor. Dedimda ruxsat berdim. Bularni orasida nima o'tgan bilmayman. Qana qilib yarashdi, nima so'zlashdi. Oradan bir oy o'tib, kechik juma kuni nima o'tgan bilmayman, yo'qol uydan. Sen olsay men qutulardim, alimentingni mazaqa olib yotardim, yo'qolchi yo'qoldi, qayda. Demak, Nabira hozir kimni vasiyligida? Bu hozirgi avaram, Nabira emas, avaram. Avarangiz? Nabiramning qizi. Avaram katta kelinim hozirgi uyda. Katta kelinim Zokir Edil Puzan nomida. Albatta biz keliningizni ham studiyaga taklif etgandik, masalaga oydinlik kiritish maqsadida, lekin kelmadilar. Lekin ularning turmush o'rtoqlari, ya'ni sizning o'g'lingiz ham shu yerdalar. Keling, ularni ham hozir studiyaga taklif etsak-da, Botir o'g'lingizni ulardan ham o'sha savollarimizga javob olsak. Botir albatta studiyaga ko'rinishni istamayaptilar, kadr ortidan gaplashishni istayaptilar. Marhamat. Botir, hozir mana onajoningizdan eshitdik bo'lgan voqeani qisqacha mazmunda. Demak, sizni ayolingiz avvaliga o'sha qizchani vasiylikka olaman deb harakat qilib va asl maqsadi boshqa bo'lgan ekanki, uyni o'zlashtirib oldi qaysir yo'l bilan deyaptilar. Shu oradagi mana yillar o'tgan, to'g'rimi? Xabaringiz bo'lgan bu holatdan? Mana shu xabarim bo'lmagan. Niyatidan? Yo'q. Xabaringiz bo'lmagan. Hozir mana shu voqea bo'lgandan keyin ayolingiz bilan gaplashib ko'rmadingizmi? Misol uchun yetimni haqqi hech qachon yetim, yetim. Ben o'zim nomimda turdim, men hech kimga bermayman. Bu bolalarimning haqqidadi bu. Qanday qilib bolalarning haqqi bo'lishi mumkin? U aslida boshqa insonning haqqi. Jiyanim, agar jiyanim bo'lmaganda bu don bo'lmasdi-ku. Bu uni nom, uni qiziga qolish kerak-ku desam, u meni haqqim bu deb men bilan talashdi. Men 7 oy oldim, uje yarashuvdim. Bo'ldi, men oilamga qaytdim. Bunaqa qilmaylik bo'ldi. Bolalarimiz uchun yarashinglar dedim. De, keyin uyga qatandir keldi. Oyisigina ham qatandir keldi. Kelgandan keyin shu uyda dam olib yotdim, shu ishdan kelgandim-da. Dam olib yotdim, o'zidan o'zi baqir-chaqa qilib ketib qoldi. Sen o'lsang, men qutulardim. Mazza qilib yurardim deb o'rdi-da keyin. Odam jahli chiqib ketdi-da keyin. Men keyin chiqib ketaman dedim, chiqib ketdim. Onasiga men so'z berganman. O'layotgan paytda so'z berganman. Chiroyli ketuvdi, shuni eshigin tagiga borib o'ldi. Jon qizim, nima qilsam bu qoronxonada. Domingni mazza qilib yashagin deb chiqargan edim. Xavotir olmay, xabar olib turaman. Bolangni ham olib boraman, uyingdan xavotirman, men anaqa beraman degan edi. Faqat shu o'limimdan oldin shu avarami uyini qilib bersam bo'ldi. To'g'ri gap. Maqsadim shu. Uy joy kimni nomida? Uy joy sertifikati meni o'lgan navaramni nomiga berilgan. Men bu kart zapret qo'ygansizmi uyga? Tursunova Salomatxon Mamatxonimni. Etmani 7 oy sponda yurdi edi. O'shanda uy sotib olmoqchi edi. Hozir ham bularni planini etmabman. Yarashishdan maqsadi buni chaqirib olgandan uy sotmoqchi ekan. Buni qo'li kerak-ku. Uy sotmoqchi ekan. Yo, uyini to'lovlarini kim to'lab keladi? Men plastikimda. Uy sizning nomingizdami? Yo'q. Qanaqa qilib otlari nima? Muhayyo. Muhayyo qanaqa qilib o'zlari nomiga o'tkazganlar? Buni plastigini olib, o'ziga klik qilib to'lagan. Shunaqangi usta ishlagan. Bularning pulidan to'layapti, to'g'rimi? Ha, lekin 2016-yildan beri ishlamagan, 2022-dan ishga tushdi. Shunday yo'l tutganki, men oydinlik kiritishim mumkin. Erini pulini avval o'ziga tushirib plastikiga, keyin o'zini nomidan pul to'lagan. Tushunyapsizmi? Shunda o'zi to'layotgandek usta ish qilganki, o'zini nomidan. Men bu to'lovlar kreditni klikdan o'tkazgan, bu oldindan planlashtirgan. Uni nomidan ketgan. Aslida eridan o'tkazib turib keyin ketgan. Mana men sizdan o'tkazib olyapti hamma pulni, to'g'rimi? Qoyil. Qanaqa qilib u subsidiya berilgan navaringizga vafot etganim, marhum otlari nima edi? Mohiraga berilgan. Mohiraga berilgan, to'g'rimi? Birinchi to'lov Mohira uchun to'langan subsidiya, o'sha nogironligi, uy joyga muhtojligi uchun. Qanaqa qilib buni bank qanaqa qilib rasmiylashtirib bergan? Qaysi hujjatlarga asos? Yozgan qog'ozi bor-ku, o'sha yerda turibdi-ku, 32 million pulni Ominaga kelib tushgan pulni menga o'tkazishingizni so'rayman degan qog'ozi bor. Hozirda masalaga men aniqlik kiritib ketay. Hozir bu uy kredit
ki. Şey, hamma kriminal işte var. Hiç kaçan davlat. Fakat nima tariqasi da bu bepul, beg'araz uy berilmagan. Bu uyu fakat boshlang'ich to'lovi davlat tomonidan to'lab berilgan xolos. Bu kredit sifatida xarid qilinadigan uy bo'lgan. Uyni endi xarid qilayotgan paytda kreditga xarid qilayotgan paytda kreditni to'lovchi odam aniqlab olish kerak bank. Agar to'lovchi odam aniq bo'lmaydigan bo'lsa, kreditni bermaydi. Davlat bergan bu subsidiyasi kuyadi. O'sha vaqtda bu yigitni ayollari o'zlarining nomiga kreditni rasmiylashtirgan. Ya'ni kreditni oluvchi bo'lib turib, uydan foydalanuvchi bo'lib turib, uyga o'sha vaqtda vasiy sifatida uyni men olaman degan tashabbus bilan chiqqan. Aha. Shuni hisobiga vasiy sifatida tashabbus bilan chiqib, xuddi shu subsidiyadan foydalanganda va uyni olgan. Va uy kelinlarining nomida. Hech kim hozir unga daxl qila olmaydi. Chunki u hamma hujjat to'lovi ham boshqasi ham uning nomida. Subsidiya ham uning nomiga berilgan. O'sha vaqtda kredit berilgan paytda u vasiy amalda kelinlari bo'lgan. Endi hozir u uyni qaytarish, qaytarmaslik, u uy yaxshilab tushunish kerakki, u uy nabirangizniki emas yoki qizingizniki emas. Bu kim uni nomiga kredit rasmiylashtirgan bo'lsa, o'shaniki demoq. Bo'lsa shu odamniki. Nabiraning nomiga berilganki, to'g'rimi? Nabiraning nomiga berilgan. Nabira eshigining tagiga kirmasdan o'lgan. Tushundim. Qancha oldin olgan? 3 yil anaqa bergan, dom to'lam, puli to'lamaydi. To'lanmagan, boshidagi to'lov to'lanmagan. 3 yildan keyin to'langan. Birinchi to'lov to'langan, qolganlari to'lanmagan, 2-3 yilligi. Hokimiyat tomonidan nima hokimiyat to'lab bergan? Hokimiyat tomonidan imtiyozli uylardan. O'sha to'laganda bank oladiki o'ziga. Kadastr kimning nomiga qilgan? Kadastr o'ziga qilib olgan. Hech kim kelinning nomida, u uy kelinning nomiga to'lov o'tib bo'lgan, kredit kelinning nomiga chiqqan, bu yerda hozir uy nabirasining nomida ham emas, vafot etgan qizlari uchun ham berilgan emas. O'sha vaqtda oilada nogiron farzandi bo'lganligi uchun, nogiron bo'lganligi uchun u oilaga berilgan. Endi shu vaqtda kreditga rasmiylashtirish uchun kimdir oylik oladigan odam unga oluvchi sifatida, qarz oluvchi sifatida rasmiylashtirilishi kerak bo'lgan. Shu uchun kelinlarini rasmiylashtirilgan. U vaqtda qarz oluvchi, demak to'lovchi kelinlari bo'lganligi sababli u ham ular nomiga o'tgan. Faqat u shart shunaqa bo'lganki, kelinlari o'zining nomiga uy olganligi uchun, davlat subsidiyani berganligi uchun bu vasiylik sifatida u uyda boyagi nogironligi bo'lgan shaxslarni parvarishlash kerak bo'lgan. Shunaqa shart bo'lgan. Endi hozir vasiylikdan chiqib ketgandan keyin unga hech qanaqa majburiyat qo'yib bo'lmaydi. Endi kredit u payt o'sha vaqtda hamma hujjat haqiqat bo'lgan. Hamma hujjat u qonuniy amalda bo'lgan. Buni qaytarishi ham yoki bir nima qilishi ham imkoni yo'q bu narsa. Endi men bitta maslahat bermoqchiman. Uy o'g'lingizni va keliningizni va 4 ta nabirangizni nomida. Hozir voz keching. Undan uydan. O'g'lim propiskada emas. Yo'q, propiskadami, propiskada emasmi? U umumiy mulki, umumiy mulki. Nikoh davrida olingan umumiy mulk hisoblanadi. Hozir 50% bular o'zlariga o'sha to'langan kredit pulini agar to'liq to'lab bo'lgan bo'lmagan bo'lsa-da 50%ini qaytarib olishlari mumkin. Hozir umumiy mulk bo'lib qolgan. Shu nogironi bor, farzandi bor, nogironi bor ayollarga imtiyozli kreditda uy berilgan. O'sha uy bularda o'sha nogiron farzandi uchun berilgan bo'lgan. Agar talab endi o'sha siz o'zingiz aytdingiz, birinchi bizni o'zi hokimiyat to'lab bergan. Hokimiyat to'lab bergan. To'lab bergan, bank uni to'liq o'zi to'lab sotib olib, keyin taqiqqa qo'yadi. Endi keyin bu kreditni to'lab yopib borish kerak. Bizda hozir Muhayyo kelmadi keliningiz, lekin biz bilan aloqaga chiqdi. Hozir bizni eshityaptilar. Ya'ni qaynisinglingiz, dunyodan o'tgan qaynisinglingiz uchun, nogiron qaynisinglingiz uchun olingan uy-joy bugungi kunda sizga o'zlashtirilgan, to'g'rimi? Ha. Qaysi yo'l bilan, qanday yo'l bilan shuni haqda izoh berib keting. Olamdan o'tgandan keyin bizga hokimiyatga bordik qaynanam bilan. Qaynanam bordik. Undan qolgan yosh bolasi bor. Borib olganimizda ular aytdiki, dokument to'g'rilayotgan edi, bu bolani kirgizmagansizlar. Nimaga kirgizmagansizlar? Kirgizmaganlar uchun anaqa ish ochilmaydi dedi. Uyi uning nomi, bolani nomiga o'tkazmaymiz, o'tkaza olmaymiz dedi. Shunaqa dedi. Bizga dedi, uyi pulini to'lash kerak deyapti. Bola dedi, hali o'ziga pul o'ziga himoya qilish kerak, o'zini to'lash kerak, nima edi, boqish kerak deyapti. Shunga dedi, bolani tug'ilib bera olmaymiz bolaga deb shunaqa dedi. Keyin o'sha Feruza
rahmatullahi aleyhidalar, xotin qizlarni boshlig'lar ulaytdilarki, yo'lini qilib ko'ramiz, agar yo'lini qila olmasangizlar uyi topshirasizlar hayot dedilar. Mani boradigan joyim yo'q dedim. Ferzi bu biranini bering. Qaynonamkidan o'sha chiqqanimdan keyin o'sha yerda joyim yo'q mana. O'sillarim egallashdi, joyim yo'q, bora kiradigan joyim yo'q dedim. Amallab ko'ramiz dedilar Ferzi bora. Anaqa. Uni onasi maqsadan onasi chet el dedilar. Ularni roziligilari kerak dedilar. Ular aytdiki, uni biz kutolmaymiz. Kelmayaptilar, chaqirsagan, elektron pochta qilib ham jo'natmayaptilar xatlarini, boshqalarini. Shunday biramanlar dedilar. Facebook'da bolani vasiylikka olayim, balkim bo'lishi mumkin dedilar. Xo'sh, keyin vasiylikka oldingiz? Vasiylikka oldim bolani, uy pulini to'lash kerak. O'shaning uchun kam ta'minlangan ijtimoiy himoyaga muhtoj, uyga muhtoj qilib sizni qo'ydik. 100% siz kadastrda hamma narsa sizni nomingizga o'tib ketdi hammasi, bolani haqqi qolmadi dedi. Chunki Mohira bilan ahomet qilinayotganda to'lovchi yordamchi sifatida men kiritilganman deb boshida ham 2023-yil iyul oyigacha 650 mingdan pul to'ladim. Men ishlaganimda o'zim to'ladim, ishlamagan paytimda xo'jayinim to'ladilar. Uy birinchi kadastr kimi nomiga qilingan edi? Kadastr men o'zim nomimga qilingan. Subsidiya Mohira uchun berilgan, to'g'rimi? Da, Mohiraga berilgan hammasi, lekin uyi afomis qilish, uyi dokumentlar hali qilinmagan edi. U hokimiyat tomonidan, xotin-qiz tomonidan o'sha narsasi qilib berilgan, faqat Mohira nomiga chiqqan. Ro'yxatda kim bor uyda? Ro'yxatda o'zim bilan 4 ta bolam, o'sha Mohiraning qizi Omina bor, o'zim borman. Nima siz u uy joyi o'zingizga rasmiylashtirib olasizmi yo biroq nima u qizga ajratasizmi nima maqsadingiz bor? Omina uchun ajratasizmi vaqt soat kelganda? Men boshida ham aytganman, men qaynonam o'zlariga ham aytganman, qo'llariga nomimga o'tkazdi deb hokimiyat qo'limga berganimda, ikki qaynonam qo'llariga berib ko'rsatganimda Mohir Ominaga turmushga chiqayotgan bitta chiroyli qiz hamma narsasini qilib bersanglar bo'ldi dedilar. Keyin aytdimki, yo'q, ojon. Bu ikkita yetimning haqqi. Men yetimlarning haqqini yemayman. Mayli, men to'lab hammasini qilib berib, inshaalloh nasib qilsa shu bolaga men o'zim turmushga chiqqanimda shu yerda uyini remont qilib, chiroyli qilib o'ziga hadya qilaman. Pulini to'lab bo'lgunimcha, men yoshiga to'lguncha men pulini to'lab qilib beraman shu uyga dedim. Hadya qilaman, lekin meni 4 ta bolam bilan hozir bular ko'chaga chiqarishyapti-ku. Men qilib beraman deb nimat aytibman bularga. Ro'yxatda ham turibdi uyda. Men hech qanaqasiga chiqarmayman, uni tan olaman, uni ham haqqi borligi. Chunki men beraman deyapman. Qaynonam bermaydi deb qo'rqotdilar, bilmayman nimaga unaqa qotil, men tushunmayapman. Hozir men aytdi. Qaynonamga nima xato qildim, nima yomonlik qildim, u narsani ham. Mani bitta xatoyim qaynsinimga shu uyi bo'shatib bermaganim. Bo'ldi, boshqa xatoyim yo'q. Muhayyo, siz qaynonangizdan uzr so'rang, xo'jayiningizdan uzr so'rang-da, yarashing-da bu oilani tiklang. Mana u Sergelidagi yangi hayotmi o'sha yangi hayot tumanidan, yangi hayot tumanidan uy olish hammaga ham nasib qilmaganda, Alloh taolo mana sizlarga nasib qildi va imtiyozli shartlar asosida nasib qildi-da. Hozir bu masalan bunchalik darajada mana o'zingiz juda men eshitib rosa xursand bo'ldimki siz o'sha qiz agar voyaga yetganda xudo xolasa to'yiga o'sha uyini remont qilib beraman degan bir yaxshi niyatlaringiz aytdingiz-da bu rahmat shunchalik niyat uchun mana ko'pchilik millionlab odamlar ko'rib o'tiribdi rahmat sizni begona odam kelib turib u narsani olmayapti sizni shu botir o'g'lingizni turmush o'rtog'i olyapti sizni 4 ta nabirangizni onasi olyapti endi buni hozir yaxshi duo qilingda siz bularga yaxshi unib o'slaring, bir-biring bilan mehribon bo'llaring, bir-biringga aql bo'llaring deb duo qilingda, shularga yaxshilik tilang. Alloh taolo bularga ham yana uy beradi, topgan tutganligi yana ko'payadi. Kelajakda ana qizchamiz yana baxtli bo'ladi inshaalloh. Oyjon, hammani oldida Alloh rizoligi uchun meni kechiring. Men yaxshilik qilgan bo'lsam, uzr so'raganman, qaynonamga o'shatdim. Men qaynonamdan uzr so'raganman. Menga imkon bering, mayli, men 20 yil o'sha pulini to'layman. Barcha bolaga beraman, men xudo xohlasa, men yetimning haqqini yemayman deb aytdim o'sha yerda. Molodets, Muhayyo, molodets. Ko'chaga chiqarmayman,
Ben meyvel koçaya gel. Ben yapamayız. Keliningizning fikrlarini eshitib, ja unaqa nimadan chiqqanga o'xshamayaptilar hammasi. Yo'q, hozir oxirigacha. Yo'q, qonun bor. Normalni hamma muomalalari joyida. Bular hozir qanaqa bo'lsa ham qonun bor. Yana bitta fikrim bor. Mana sizning yoshingiz ham katta bo'lib qolgan. U yosh bolaga qiyish qarash kattalarga ancha qiyin. Shuning uchun bu keliningiz juda ham bir mehribon. Yana anaqasi propiskasi ham uyoqda ekan bu navarangiz, avarangiz. Balkim 4-chi bo'lib 5-chi bola qilib ularga bersangiz. Ular qarasalar o'shatda siz ham ko'ningiz bo'lmasa xabar olib tursangiz, ahilchilikda yashasanglar yomon bo'lmasdi deb o'ylayman. Bola teng bola, qiz bolada, opa qiz bolada, unga baxtini so'rang. Unga uy kerak emas. Ertaga baxti, yaxshi joydan baxtini olsa kelajakda uni eri boqvaladi. O'g'il bola bo'lganda siz talashishingiz mumkin. Mana mana bu Botirjonning uyi bo'lsin o'sha uy. To'rtta bolasi bilan. Men hozir mana aytdim, tanganing ikki tomoni bo'ladi. To'g'rimi? Mana sizning fikringizni eshitdim, keliningizni eshitdim. Qarshi ikki qo'ldan chiqadi dedi kene to'g'risi deb men hozir eshitdim mana ikki yotaman kelinis yomon emas ekan aqlli ekan mana hozir ko'pchilikni oldida mana hamma ko'rib turibdi juda aqlli edi juda aqlli ko'pchilikni oldida va'da berdilarki men xudoni oldida dedi xudodan qo'rqaman shu nasibalarni men qilib beraman dedilar men shuni o'zi 18 ga chiqqanda navaram oldingizga olib kelaman kenejon mayli olib keling xudo xolasi shukurlarga yetib yuraylik xotindan nima kutasiz qani kenejon duo qiling shu kelinizni hammani bolalaringizni duo qiling iltimos Hayyo, turmush o'rtog'ingiz bilan nima uchun bugungi kundagi munosabatlaringiz yaxshi emas? Nima uchun uydan haydab chiqardingiz? Nima uchun birga yashamayapsiz? Chunki birga yashamayotganimizda ozgina xo'jayinimni boshqa ayollarga ko'ngil qo'yishlari, boshqa ayollar bilan yurishlari mana shu 10 yildan beri meni bitta shu narsa qiynaydi. Bu narsa tugasin, bu narsa uchun kelmadik biz. Ya bu tema yo'q bo'ldi, o'zimizning oramizdagi narsa-da. Buda o'zimiz kelishib olamiz uni. Botir, bitta narsa. Botir, siz yaxshi pul topasizmi? Qayerda ishlaysiz? Toshkent City'da ishlayman. Demak, oylik olasiz, pul topasiz, to'g'rimi? Yarim yil o'tib ketadi. Hozir qayerda ishlayapsiz? Botir, farzandlar. Siz bir hafta ajrashgan onasinikida. Siz o'sha uyda yashash huquqingiz bor. 7 oy oldin kirib yashang, agar kirgizmasa, 7 oy turdi keyin. Uni tilagandan keyin hozir nima qilasiz? Bu qalardi bolalaringiz bor. Botir, jo'q, hayotda hamma narsa bo'ladi. Jahl chiqqanda aql ketadi deydi. To'g'ri tushuningda mana mana yaxshi yigit ekan, men ko'rib turibman. 4 ta farzandingiz bor ekan. Shu mana 4 ta nevaralarni mana onasi bo'lib o'tirsa, shularni duo qiling. Xolajon, men bitta niyatim Botirjon, hammasi ko'proq sizga bog'liqdi, ukajonim. Mana aytadi-yu, bitta qo'lingizda onangni ko'tarsang, ikkinchisi kelin deydi. Sizchi ikkita qo'lingizda kelinni ko'taringda, boshingizda onangizni ko'tarib yuring, iltimos. Shunda menimcha hayotingiz ham chiroyli shirin bo'ladi. Menimcha bu narsa mol-mulk bu dunyoda qolib ketadigan narsa. Muhayyo. Olabi. Qaynonangizni eshityapsiz hozir gaplarni hammasi. Eshitaman. Botirni turmush o'rtog'ingizni yaxshi ko'rasizmi? Yaxshi ko'rganim uchun 4 ta farzand tug'dim. Yaxshi ko'rganim uchun shu paytgacha men ajrashganim yo'q. Endi qarang, Muhayyo. Yaxshi ko'raman qayerimni. Rashk degan narsa bo'lish kerak oilada, munosabatlarda, lekin u oshib ketsa, ana o'shanda uje bilasizmi, mana shunday mojarolar, janjallar, urushlar, to'poloq oxiri ajrashgacha boradi-da. Rashkni ham me'yorda qilish kerak, tushunyapsizmi? Eringiz ham sizni juda ham yaxshi ko'rish haqida menga hozir gapirdi. Qaynonangiz ham o'zi aslida juda yaxshi kelin bo'lgan deyaptilar. Qaynonangizga aytadigan gaplaringiz bormi? Yevada qilganman buni uyi boshida olganda. Allohga hech kim yevada qilmaganman, men Allohga va'da qilganman. Molodets, molodets. Oldiga borganimda nima deb javob berdim? Ikkita yetimni haqqini yeganimga. Men yeganim. Senga loyiq, taqsinga loyiq. Menga nasib qilsin, uchastkani. Men hadya qilaman shu uyni inshaalloh. Qaynonamni ona deb bilganman. Ona deb kirganman har doim. Bu yo'lda ham ona deb aytaman. Bola, u yerda ro'yxatda 18 yoshga to'lmaguncha uy sota olmaysizlar. Ham uy puli to'lanmagan to'liq. Kreditdagi taqiqlangan. Hali kredit yopilmagan, to'g'rimi? Taqiqda. Ha, uy taqiqda turibdi. Tursunay, bularning qalbi, bularning dunyoni anglashi, siz to'g'ri aytdingiz. Erni er qilgan xotin, erni qaro yer qilgan xotin dedingiz. Bu bugun paydo bo'lgan fikr emas. Men mana kelindan bitta minnatdor bo'lgan joyimda aytay. Biz yoshlikdan katta bo'lganimizda har dasturxonda duo qilinganda otam rahmatlik aytardi. O'g'lim, hayotda juda hushyor bo'linglar, yetimni haqqini yemanglar dedi. Mana Xudo hofiz Allohga bog'lanib aytayapman, men nimaga bunga hurmatim oshdi? Yetimni haqqi
bu yomon yetimni haqqini yegan bu gunohlarni katta gunohi deb. Xudo hofizligida, Alloh guvohligida deyapti. Yetimni haqqi deyapti. Siz bu so'zni butun bir mana maydon tortib aylaning, bozorga boring, boshqa yoqqa boring, qani yetimni haqqi degan narsani eshitasizmi? Hammasi faqat menga, menga, menga bo'lib qoldi. Otanga rahmat, sen. Baraka topsinlar. Otanga rahmat. Rahmat qizim, umringiz uzoq bo'lsin. Mana butun bir O'zbekiston, O'zbekistondagi muxlislarimiz, O'zbekiston aholisi oldida onayi zordan Alloh uchun meni kechiring deyishdi uchun ham tarbiya bo'lishi kerak. Yana bitta narsa, hammangiz onasiz bu yerda o'tirgan ko'pchilik. Agarki farzandni yaxshi ko'rmasa, farzandga mehri bo'lmasa, bir ayol bu kecha kunduzda 4 ta tug'maydi opa. To'rtta tug'maydi. Boring, kimga borasiz, nima deysiz, deng. To'rttani bu demak o'sha mehri borki, muhabbati borki, ana shunday bir to'rtta bolani tug'ib dunyoga keltirib, Allohni o'rtaga qo'yib butun O'zbekiston xalqini oldida ona izordan kechirim so'rayapti. Onajon, kechirdim. Shu uchun aynan qizim Mahliyo dedim otini. Muhayyo. Muhayyo. Muhayyojon, xavotir olmagin. Toshkent City'da faqat mehnat. Xudo xolasa uyim joyim deb bolalaringni yoniga ol buni. Men bundan-bunda telefoningni berasan, Botir, men nazoratga olaman seni. Lekin qara bola lekin. Agar bironta joyda talabaga hamma joyda yuraladi, ayniqsa Toshkent City'da, Botir. Endi sizga keladigan bo'lsak, jahl chiqqanda aql ketadi. Mayli, keliningiz yoshlik qilib bu narsani e'tiborgandir. Ozidan chiqib ketgandir, lekin yomonga o'xshamayapti, insofli, iymonli. Kechiring, kechiring. Onaxon, xo'p, xolasiz so'ringlar. Hammani oldida uyingizga kechirim so'rasa, bitta siz oldingizda so'raydi. Butun millionlab odam oldi so'radi. Siz ham millionlab odam oldi. Allohning rizoligi uchun xoli. Baxtli bo'lsin. Meni ham tanimsa, umrim uzoq bo'lsin. Shu avarami katta qilishsa Allohim o'zi yordam bersin. To'ylarni qiling, xudo xolasa, to'ylarni. Barakalla. Barakalla. Muhayyo, qaynonangiz sizni kechirdim deyaptilar. Bundan bu yog'iga xudo xohlasa endi o'sha qaytib qilingan xatolar qaytib qilinmaydi. Nasib bo'lsa hali hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yarash-yarashmaslik mana ikkita yosh o'rtasida. Albatta. Yarashmaslik ko'rsatuvimiz mana shunday yaxshilik bilan, mana shu yaxshilikni tantanasida nihoyasiga yetyapti. Joning sog' bo'lsin, seni ham onajon, marhamatingiz uchun, saxovatingiz uchun sizga Allohning rahmatlari yog'ilsin. Bugun barcha do'stlardan keladigan mana shu qarsaklar sizlarga. Rahmat kattakon Tolib aka. Ana shunaqa aizlar. Demak, bugungi ko'rsatuvimizdan juda ham bir yaxshi kayfiyatda, nafaqat men, balki ekspertlarimiz ham, kelgan murojaatchilarimiz ham yaxshi kayfiyatda chiqib ketayotgan ekan. Biz niyat qildik, duo qilamiz. Har doim ko'rsatuvimiz mana shunday yakun topishiga. Yana uchrashamiz. Omon bo'ling.